Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish doirasida fuqarolar tomonidan onlayn savolnomani to'ldirish bilan bog'liq turli savollar kelib tushmoqda. Ushbu savollar asosan ro'yxatdan o'tish tartibi, ma'lumotlarni kiritish hamda ayrim texnik holatlar bilan bog'liq. Shu munosabat bilan aholidan eng ko'p kelib tushayotgan savollar yuzasidan rasmiy izoh va tushuntirishlar taqdim etib borilmoqda. Men savolnomada oila a'zolarimni ham kiritib onlayn ro'yxatdan o'tdim. Faqat menga sertifikat chiqdi, lekin oila a'zolarimning ish joyidan ularni ro'yxatdan o'tganligini isbotlovchi sertifikat so'rashmoqda. Bunda qanday yo'l tutsa bo'ladi? Agar siz onlayn ro'yxatdan o'tishda oila a'zolaringizni ham o'zingiz bilan birga yagona savolnoma orqali kiritgan bo'lsangiz, demak ular ham ro'yxatga olingan hisoblanadi. Bu qonun talablariga to'liq mos. Biroq tizim texnik jihatdan faqat bitta asosiy respondent nomiga sertifikat beradi. Shu sababli oila a'zolaringizga alohida sertifikat avtomatik tarzda shakllanmaydi. Agar sizga xonadon tarkibida kimlar ro'yxatdan o'tganini tasdiqlovchi ma'lumot kerak bo'lsa, unda sertifikat ostida ushbu ma'lumot keltirib o'tildi. Ishxonangizdan onlayn ro'yxatdan o'tganlik to'g'risida asos so'rasa, o'sha ro'yxatni ko'rsatishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tishda propiskada turganlar ko'rsatiladimi yoki amalda yashab turganlarmi? Ro'yxatga olish jarayonida faqat respondent bilan birga hozirda bir uyda yashab turgan uy a'zolari ro'yxatga kiritiladi. Propiskada turgan, ammo hozirda birga yashamayotgan shaxslar kiritilmaydi. JSHRni kiritib bo'lmayapti. Shuningdek, bolani ham qo'shib bo'lmayapti. Nima qilish mumkin? Census.stat.uz saytiga Vanadi orqali kirilganda oila a'zolari haqidagi ma'lumotlar avtomatik ravishda chiqadi. Agar ma'lumotlarda xato yoki kamchilik bo'lsa, ularni to'g'rilash, a'zo qo'shish yoki o'chirish mumkin. Ma'lumot uchun hozirda 16 yoshgacha bo'lgan bolalarda ham JSHR mavjud. Uni my.gov.uz sayti orqali mening oilam bo'limidan olishingiz mumkin. Qishloq xo'jaligi yerlari yoki chorva mollari bo'yicha yo'q javobini belgilab bo'lmayapti. Nima uchun? Hovlilarda odatda kamida bitta daraxt yoki ekin mavjud bo'lishi ehtimoli hisobga olingan holda mazkur funksiya joriy etilgan. Agar haqiqatdan ham umuman yer yoki chorva mavjud bo'lmasa, qishloq xo'jaligi bo'limidagi tegishli savollarga 0 deb belgilash tavsiya etiladi. Ayrim davlat tashkilotlarida ro'yxatdan o'tishni majburiy qilib, kadastr hujjatlari talab qilinmoqda. Bu to'g'rimi? Yo'q. Ro'yxatdan o'tish uchun kadastr raqami yoki kadastr hujjatlari talab etilmaydi. So'rovnomada faqat uy-joy, qurilish va yashash xonalari, shuningdek qishloq xo'jaligi yerlari maydoni bo'limi umumiy ma'lumotlarni bilish uchun yetarli. Ro'yxatdan o'tish majburiymi degan savolga kelsak, davlat organlari va tashkilotlari tizimida ishlayotgan xodimlar uchun onlayn ro'yxatdan o'tish belgilangan muddatlarda 2026-yil 15-yanvardan 31-yanvarga qadar ta'minlanishi prezident farmonida belgilangan. Shu bilan birga belgilangan muddat tugashidan oldin xodimlarni majburiy tarzda shoshilinch ro'yxatdan o'tkazish nazarda tutilmagan. Fuqarolardan savolnomani to'liq, aniq va xolis to'ldirishlarini, shuningdek, ushbu jarayon haqida yaqinlarni ham xabardor qilishlarini so'raymiz. Onlayn ro'yxatdan o'tish jarayonlarida faol ishtirok eting. E'tiboringiz uchun rahmat.